Nurbek, gaz ballonlar narxini eng katta chegirmaga tushirganmiz. Xudo xohlasa, har bittasini bizda 10 ta, 5 ta, 3 ta bo'lmaydi. Hammasini eng arzon narxda, chegirma narxini ko'rsatamiz. Olib kelinglar. Texnomador оптом kerakda. Propan litrli gaz balloni, buni ichida gazi bo'lmaydi. Shuni oldindan aytman, ko'pchilik mijozlarimiz buni gazi bormi deyishadi. Bunda gaz bo'lmaydi. Eng chegirma narxi mana. Oldingi narxi 500 ming so'm bo'lgan. Bu ham bizni aksiyasi bo'ldi. 500 ming. 450 ming ham tushiruvdik. Oxirgi marta o'zimiz 450 ming narxi ham sizlar uchun qimmat. Buni ham chegirma narxini o'chirib tashladik. Bizda бесплатный доставка sidan bemalol aloqaga chiqarasizlar. 415 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Buni qimmat, arzonni kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Qimmat bo'lsa qimmat, arzon bo'lsa arzon deb yozib qo'yasizlar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bitta layk bosib, подписка tashlab qo'ysanglar, aksiyaga tushgan tovarlaringni Xudo xohlasa ko'rib turasizlar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telegram kanalimizda hamma tovarlarimizni aksiya narxini joylab qo'yilgan. Bemalol kelib, yoqtirib olib ketaverasizlar. Lokatsiyalarimiz ham Telegram kanalida. Bemalol 415 ming so'mdan бесплатный доставка sini olib ketaverasizlar. Texnobazarga obuna bo'linglar.